bismillahir rohmanir rohim o'tgan darslarda umar <laughs> ibn abdulaziz rhg siyratlari haqida mavzularni yakunladik u kishi o'zlaridan keyin xilofatni yazid ibn abdul malikka tashlab ketishliklari bu narsa sulaymon ibn abdul abdulmalikni vasiyati bilan bo'lganligini aytdik demak bugungi mavzuyimiz yazid ibn abdul malik haqida abdul malik ya'ni abdul malik ibn marvon demak ko'ryapsizki abdul malik ibn Abd marvonni halifa bo'layotgan uchinchi bolasi bu birinchisi valid ibn abdulmalik ikkinchisi sulaymon ibn abdul abdulmalik uchinchisi mana yazid ibn abdul malik hali to'rtinchisi ham bor yana hishom ibn abdul malik yaziddan keyin bo'ladi an to'rtta bolasi xalifa bo'lyapti mana bu kishi yazid ibn abdul malik umar ibn abdulaziz vafotidan keyin hijriy bir yuz birinchi yildan hijriy bir yuz beshinchi yilga qadar ya'ni to'rt yil muddatcha xalifa bo'lganlar u kishining hayotiga birinchi nazar solamiz valid yazid ibn abdulmalik yetmish birinchi hijriy yilda tug'ildilar damashqda xilofat vaqtida xilofat oilasida ya'ni abdulloh zubayr ham bu vaqtlarda makka a madinada xalifa edilar bu yoqda buyoqda ibn marvon shomda o'zlarini xilofati bor edi ana shu to' to'polonlar ichida hijriy yetmish birinchi yillarda tug'ilganlar bu kishi u vaqtlarda ibn marvon ya'ni yazidni dadasi shom misr yurtlarini egallab olgandi u kishi zodagonlik ichida erkatoy bo'lib katta bo'ldilar ya'ni yazid ana shu aslida har qanday odamni buzadi islom ichida bo'lsin islomdan tashqari boshqa millatlarda bo'lsin yengillikda katta bo'lgan odam hech qachon qiyinchilikda katta bo'lgan odamdek bo'lmaydi diniy sohalarda ham dunyoviy sohalarda ham yengillikda katta bo'lganlar buzadi lekin odam shunga harakat qilaverarkan bolam qiynalmasin bolam tinch yashasin deyverarekanda ko'rinishidan sizga bu yaxshi bo'lgani bilan aslida bu yomonlik odam qiynalishi kerak qiynalmasa odam buziladi mana olloh oyatda aytib qo'yibdi inson qachon o'zicha o'zini hamma narsadan behojat ekanligini ko'rib qolsa tug'yonga keta boshlaydi shu uchun olloh ummatga zulmni taqdir qiladi ummat qiynalsinda oyoqqa tursin zulm ko'rmagan odam oyoqqa turolmaydi mana misol uchun usmoniylik imperiyasini tashkil topishiga sabab zulm buni o'tamiz hali inshoolloh yani, mo'g'ullar biz tomonlarda xorazm o'lkalarida turkiston o'lkalarida odamlarga zulm qilib yuborgandan keyin bir millat qochishdi o'sha yerdan turk millatlari va keyinchalik borib mana jihod qilib qiynalib shundan bir imperiya tashkil topdi usmoniylar imperiyasi degan zulmni shuning uchun ham hech bir aslida uni qadaran ya'ni shar'an yomonlik qadran mo'min inson o'ziga yomonlik deb o'ylamasligi kerak bu yaxshilik insonga odamni bu ulg'ayishiga sabab bo'ladi agar zulm ko'rmasa odam buziladi mana yazid ibn abdul malik ko'zini ochganidan ko'zi haligi dunyoni taniganidan podshohlik ichida katta bo'ldi erkatoy bo'lib katta bo'ldi saltanat qiymatini qadriga yetmadi shuning uchun bu odam shu hozir biz o'tayotgan kishi yazid ibn yazidabulmalik ya'ni sulton nima qilishi kerak u yeb ichish uchun sulton bo'lmagan joriyalarni o'ynatib yurish uchun sulton emas uni zimmasida qancha mas'uliyat bor futuhotlar qilish kerak islomni tarqatish kerak bu narsalarni uncha qizig'i bo'lmadi bu odamga chunki hukm unga yo'q joydan keldi hukm uchun charchamadi u mana buni tasdig'ini oddiy bir boyvachchalarni hayotida topasizku bir odam qiynalib pul topib katta odam bo'lgan bolasi endi qarasangiz moshina olib berib qo'ysa bir kunda pashag'ini chiqarib moshinani buzib sindirib keladi hamma yog'ini o'zidan ketib beli og'rimagan deyishadi pul topib dadasini puliga ana shunaqa kerilib yuribdi deyilnadi ana shunday rostdan ham odamzod yo'q joydan bir narsa kelib qolgandan keyin unga ter to'kimagandan keyin odamzodga u qadrsiz bo'ladi va otasi otasidan avval bobosi marvon ko'rgan qiyinchiliklarni ko'rmadi bu ular har qalay qiyinchiliklar ko'rganligi uchun islom g'ami bor edida ularda lar qildi mana marvon va undan keyin abdul malik ibn marvon undan keyin o'g'illari mana Isha, şun, şun bu esa yazid ibn abdul malik bunaqa qiyinchiliklarni ko'rmagandi ana shuning uchun ham qiyinchilik ko'rmagandan hukmdan mashg'ul bo'lib qoldi u ya'ni ishi yo'q edi davlatga uncha endi ishi yo'q edi deganda ham qanday o'ta bir yomon odam ekan deb o'ylamaslik kerak musulmon bo'lgan baribir amirul mo'min deb atlalngan avvalgi xalifalarga nisbatan ishi yo'q edi unaqangi katta ar qilmadi bir islohotlar aytgulik darajada qilmadi va ikkita joriyasi bo'lgan o'ta qattiq yaxshi ko'rgan shu joriyalarini huboba va salama degan ikkita chu'vrisi bo'lgan ana shularga oshiq bo'lib juda o'shalarga mukkasidan ketgan bular yana qo'shiqchi joriyalar bo'lgan deyilgan yani. qo'shiq aytib beradigan o'shalarni tinmay qo'shiq ayttirib o'ynatib ularni joriyalarini oldida endi bu aslida halol hech kim buni bir faxsh deb o'ylamasligi kerak agar cho'rilik joriyalik bo'lsa siz ham qilishingiz halol bu narsani xohlang bozordan yuzta joriya sotib olib kelingda hammasini o'ynatib o'tiring oldingizda lekin islom yuki zimmasida turgan odamga yaramaydi xilofot uni qo'lida turgan odamga joriyani raqs tushtirib o'tirish bu uni o'zini ham boshiga ummatni ham boshiga baloni yetaklab keladi misol uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda agar sizlar sigir dumidan tutib riboviy savdo qilib ekin tekinga rozi bo'lib yuraversanglar olloh yo'lida jihodni tark qilsanglar olloh ustinglarga shunday xorlikni soladiki dininglarga qaytmaguncha ko'tarmaydi deganlar endi savol tug'iladi sigir boqish harommi harom emas ekin ekish harommi harom emas hadisda aytilgan narsalar ichidan faqat ribo harom ho'p nimaga unda u segir boqish bilan ekin ekishlikni riboga tenglashtirib ketyaptilar ribo emas u lekin endi ummatni ishi shu bo'lib qolishligi yaxshi emas degani mana bediyem, geni, yam, lekin, gen, nispeten, bu yerda ham xuddi shunday xalifalar joriyalarni o'ynatib o'tirgani asli harom narsa emas u yaxshi ko'rsa ham joriyasini asli harom narsa emas lekin uni zimmasiga yuklangan vazifaga nisbatan bu ish yaxshi ish emas o'sha bilan ovora bo'lib qolishligi shuni uchun aytdiku umar ibn abdulaziz ham yaxshi ko'rgan bir joriyasi bo'lgan lekin xalifalikka o'tirgandan javobini beruoran uni sabab endi vaqti yo'q senga degan hatto rivoyat qilinadiki shu ikki joriyani biri o'lib qolganda vobodon o'lgan bo'lgan deyilgan allohu alam shu joriyalarni biri oradan bir hafta o'lib o'tib shu joriyasiga g'am qilib shu yazid ibn abdul malikni o'zi ham o'lib qolgan deyiladi shu darajada yaxshi ko'rgan qarang ikkita qizni bittasi o'lib qolsa oradan bir hafta o'tib o'zi ham o'lib qolgan g'am ge qilib shunga deyilgan lekin bu mubolag'a endi xususan mana umaviylardan keyin abbosiylar xilofati kelgandan keyin abbosiylar ummaviylarga dushman bo'lgan shular abbosiylar o'zini rayiga ko'ra qo'yib qo'yiovergan hamma narsani ummaviylarni yomonlash uchun bu shunaqa narsadan u vaqtlarda vobo tarqalgan bo'lgan o'sha joriyasi ham bobo bilan o'lgan deyilgan bobo bilan o'lgan bu yazid yazidibn abdumalik ham deyilgan axir aqlga sig'maydida musulmon odam baribir xalifa odam hech zamonda bir cho'risi o'lganiga bir hafta yig'lab siqilib o'lib qoladimi mubolag'adan boshqa narsa emas bu shu yomon ko'rgandan haligi to'g'ri shamol bo'lmasa daraxt uchi qimirlamaydi deydi o'zimizda shu shamol bo'lgan yaxshi ko'rgan haqiqatdan ham yazid ibn yazidibn malik shu joriyalarini lekin endi mubolag'a bu o'shanga siqilib o'lib qolgan degan narsa qanday qilib erkak odam shu darajada aqlini yeb qo'ymaydiku uni ustiga podshoh odam undan boshqa mingta joriy olsa bo'ladi vobotiy o'lgan yaziddan abdulmalik u joriyaga siqilgandan o'lib qolmagan to'g'ri yaxshi ko'rgan endi bu mubolag'adan ya'ni xullas shunday qilib mana o'sha bitta joriyasi o'lgandan keyin bir hafta o'tib o'zi ham o'lib qolgan alloh biladi katta ehtimol o'sha vabodan o'lgan ya'ni hatto ba'zilar endi shunda mubolag'a qilib rivoyatlar keltiradi bu allohu allam shu shiyalarni uydirmasdan bo'lsa kerak umomiylarni yomon ko'rganligidan haligi go'rga qo'ymay o'tirgan ekan quchoqlab joriyasini sasib ketgan ekan bir hafta o'tib joriyasi keyin oxiri o'zi ham hidiga chidamay ketgandan keyin go'rga qo'ygan ekan lekin shunda ham baribir kechqurunlari bor go'rini ochib kavlab uni quchoqlab kelar ekan degan gaplar umuman bir odam erkak odamni aqliga sig'maydiku bu narsa musulmon xalifa odamni qo'ying shu darajada ishini yeb qo'ymaydiku odam o'lib ketgan murdaga sasib yotgan murdaga borib uni ni go'ridan kavlab olib va xususan endi o'tib ketgan odamlarga yomonliklari bo'lgan taqdirda ham til tegish kerak ulardan unaqa narsalarni gapirib yurilmaydi biz nimaga aytyapmiz shu odamlar eshitib qolsa tasdiqlamasligi uchun ana shu gaplarni o'lganlar olloh huzuriga ketdi maqaddamu deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular nimani taqdim qilgan bo'lsa o'shani ko'rgani ketdi olloh oyatda aytgan ular sizlardan so'ralinmaydi sizlar ulardan so'ralinmaysizlar <laughs> yazidni onasi otika binti yazid ibn maviya edi demak ota tomondan ham ona tomondan ham umoviylardan bu kishi movia roziyallohu anhuni nevarasini o'g'li bo'lyaptida hozir bu ona tomondan ota tomondan esa marvonga borib taqaladi onasi otika damashqda o'lib ketgan va haligacha qobir otika degan mahalla bor damashqda suriyada o'sha ayolni nomiga nisbat berilib aytilinadi hamma umaviylar qabri o'zi damashqda hatto mana umar ibn abdulazizni qabri ham damashqda dediku aslida o'tgan darsda aytishimiz kerak edi yodimizdan ko'tarilibdi boshqa darslarda aytganmizam umar ibn abdulaziz kasal bo'lib shu o'lim to'shagida yotganlarida zaharlanib odamlar u kishiga aytishgan shu siz madinadan chiqqansiz o'zi madinada amir bo'lgansiz keyin bu umaviylar xalifalardan boshqacha bo'ldingiz oysha onamizni uylarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam abbakr umar roziyallohu anhularni yonida qabrini yonida bir bo'sh joy bor o'sha yerga ko'milsangiz bo'lardi o'sha bo'sh joyga siz haqlisizda boshqa kim ko'miladi o'sha yerga deganlar odamlar u kishi bundan qattiq bosh tortgan men o'zimni bunaqa narsaga haqlik deb bilishimdan do'zaxdan boshqa hamma narsa menga suyukli degan ya'ni shu darajada bu narsadan u kishi haybat qilgan men kimman rasululloh abu bakr umar yonida umar ibn abduaziz bo'lib turadi degan qabrida mendan avval axir qanday fazilatli xalifalar o'tib ketdi mana usmon roziyallohu anhu ali roziyallohu anhu hasan husaynlar birortasi o'sha yerga ko'milmadi endi men kelib ulardan oldinga o'tib ketib o'sha yerga o'zimni ko'mamanmi deganlar <laughs> shuning uchun meni shu yerda qoldiringlar qayerda o'lsam shu yerda ko'minglar deganlar shuning uchun umar ibn umaraam damashqqa ko'milganlar bular ham hozir qolgan xalifalar aksari o'sha suriyada iordaniya falastin suriya o'sha shom hududlarida ko'milgan u kishi ranglari oppoq odam edi ya'ni yazid ibn abdul malik yirik yuzi yum yumaloq odam edi abu xolid deb kunyalanardi u kishi halifalikka umar ibn abdulazizdan keyin vali bo'ldilar o'zlarini akalari sulaymon ibn abdulmalikni vasiyati bilan avval o'tdik bu narsani sulaymon abdulmalik bu fitna chiqmasligi uchun umar ibn abdulazizdan keyin yazid ibn abdulmalik ya'ni o'zini ukasini xalifalikka vasiyat qilib ketgan va kattalar odatini hurmat qilardi u tushib ketib qolibmiz va u kishi ulamolar majlisidan juda ko'p foydalangan kishilardan faqat xalifa bo'lishdan avval xuddiki mana abdul malik ibn marvonga o'xshab abdul malik ibn marvon ham xalifa bo'lishdan avval ulamolar oldidan bo'shamagan lekin kursi odamni buzadi xalifa bo'lgandan keyin ulamolar majlisidan uzoqlashib hatto ulamolarga tahdid qilishni boshlagan jumladan mana bu yazid ibn abdul abdulmalik ham xalifa bo'lishdan avval ulamolar majlislarda o'tiradigan odam edi lekin xalifa bo'lgandan keyin unaqangi ulamolarga e'tiborsiz bo'lgan ko'p Xalifaligini avvalida avvalgi oylarida umar ibn abdulazizni siyratiga o'zini o'xshitib, odamlarni shu umarni siyrati bilan boshqarmoqchi bo'lgan lekin yomon oshnalar uni o'z xoliga qo'ymagan ya'ni halifalikni avvalgi vaqtlarida umar ibn abdulazizga taqlid qilib yazid xuddi umardek boshqargan adolat bilan yemay ichmay davlatni odamlarga qattiq qattiqqo'llik bilan voliylarga ya'ni lekin odamlar qo'ymagan chunki shu uchun umar ibn abdulaziz zaharlashdida ular yeyolmay qolgani uchun boshqa voliylar ya'ni a endi buni qo'yib qo'yishamidi qo qo yazid qo'yisharmidi yazidbn abdumalikni xuddiki umardek boshqargani uni ustiga yazid ibn abdul malikda o'zi umardek taqvo yo'q bo'lgan umardek u kishida bir g'amxo'rlik ummatga unaqa narsalar yo'q bo'lgan faqat endi havas qilib umar umari abdulazizdek boshqarishga harakat qilgan kuchi yetmadi xullas odamlar o'z holiga qo'ymadi uni ho'p endi uzrmi shu narsa unga agar haqiqatdan umardek boshqarishni istasa o'sha qo'ymayotganlarni chetlatib qo'yayotganlarni olib kelinishi kerak dida yoniga olloh bekorga aytmagan oyatdao'zinglardan o'zinglarga uziilerde yaqin odamlardan boshqalarni yoninglarga olmanglar degan agar odam haqiqiy ish qilaman desa yonidagilar qo'ymayapti deb o'tirmaydi yoniga o'sha qo'yadiganlarni oladi demak o'zida ham baribir umar ibn abdulazizdek taqvo g'am bo'lmagan buni xilofatga o'tirganda keyin yosh ham juda yaş. yigirma to'qqiz yosh edi bor yo'g'i bu juda yosh yigirma to'qqiz yosh degani u kishida tajriba yo'q edi yetarlicha odamlar ma'lumki katta odamni odatini hurmat qiladi ya'ni baribir odamlarga yosh muhim allomayi zamon bo'lib ketsangiz ham avliyo bo'lsangiz ham odamlar yosh bola deb baribir shu gapni qo'ymaydi hech qachon yosh baribir ahamiyatga ega aslida o'zimizda aytgandek aql yoshda emas boshda deyiladi lekin baribir odamlar shunday kattaga hurmat qilishga o'rgangan shunin uchun ham buni boshqarishgan odamlar yazid yaziddin abdulmalikni yosh bola qilib ma'lumki odamlar ashobil xibrani taqdirlaydi ya'ni tajribali odamlarni odamlar taqdirlaydi buni tajribasi yo'q deb odamlar nazariga ilmagan va o'zi aslida ana shu umar ibn abdulazizdan keyin umaviylar xilofatida davlat ishi yosh bolalarga qarab qolgan hammasi yosh bolalar hatto mana shu yazid ibn abdul malik o'zi vafot etayotganda bor yo'g'i hali o'zi o'ttizdan o'tgan bo'ladi o'ttiz yosh atrofida o'ttiz uch yosh o'ttiz to'rt yosh atrofida bo'ladi o'shanda o'zini o'g'lini xalifa qilib ketmoqchi bo'ladi lekin u umuman yosh bola bo'ladi yigirmaga kirmagan hali shuning uchun qo'rqadi undan battar davlat buzilib ketishidanda o'zini ukasi hishom abdumalikni xalifa qilib ketadi keyin lekin hishomdan keyin meni o'g'lim xalifa bo'ladi deb ketadi umaviylar davlatini boshiga yetganlar ana shu yosh bolalar bu hadisda ham kelgan bu hadisda kelgan ummati deganlar de rasululloh sollallohu alayhi vassallam meni ummatimni halokati qurayshdan chiqqan yosh bolalar qo'lida deganlar bunda o'sha umaviylarni mana shu oxirgi avlodlariga ishora qilingan yosh Yorş, yosh bolalar hammasi xalifa bo'lib olib hamma yoqni payhon qilib tashlab oxiri shunday davlatni xitoydan tortib ispaniyagacha bo'lgan davlatni boshiga yetishgan maishatparastlik qilib tajribasizlik qilib joriyalarni o'ynatib mana shunaqa endi bu narsalarni biz tani tarzda aytmaymiz ular maqaddamu i maqaddamu nima qilgan bo'lsa o'shanga ketdi ular ibrat uchun gapiramiz ibrat uchun ular chunki saltanat qiymatini qadriga yetishmasdi ular beli og'rimaganda bu davlatni tuzish uchun ular va shu uchun u yo'lida o'sha davlatni saqlab qolish yo'lida bir aytarlik narsa sarflamagan ham ular ya'ni jon kuydirib jihod qilib bizni ummat shunaqaki o'zi bizni ummat deyish ham qay darajada to'g'ri bo'lmasa kerak umuman olganda o'zi insoniyatda olloh qo'llagan bir sunnat shunaqaki urushib turmasangiz urishilinasiz egallab turmasangiz egallanasiz tushunarlimi mana shu gap har qanday davlat musulmon davlatmi kofir davlatmi davlatlardagi millatlardagi ollohni sunnati shu siz urushib turmasangiz sizga urush qilinadi siz boshqa joylarni egallab turmasangiz sizni egallanadi mana shuni tushungan kofirlar shu uchun ham qanchalik xalqlar ulardan norozi bo'lsada iqtisodiy orqaga ketsada o'zini nufuzini kengaytirishdan to'xtamaydi bunga bir misol mana qarang hozir rusiya dunyodagi eng kuchli davlat deyilinadi lekin rus xalqi o'zi bezor chiqib ketgan mana shu hukumatni shu şu ishlaridan nima kerak bizga suriyada urush qilib nima kerak bizga boshqa davlatlarda urush qilib deb odamlar bezor lekin hukumat shu xalq norozi bo'lsa ham iqtisod orqaga ketsa ham nima uchun hamma joyga burun tiqib chiqyapti ukrainaga burun tiqib chiqdi qirimni egallab oldi ar armaniyaga burun tiqyapti boshqa davlatlarga yevropaga burnini suqai nimaga nima kerak shuncha iqtisodini orqaga ketkizib xalqni norozi qilib bu davlatga bunday qilishlik chunki har qanday aqlli siyosatchi mana shuni biladi sen yurish qilmasang senga yurish qilinadi sen egallamasang sen egallanilasan amerika ham xuddi shunday qit'ani nari yogidan kelib olib nima qilib yuribdi afg'onistonda iroqda suriyada hamma yoqda arab davlatlarida nima qilib yuribdi u hatto afrika davlatlari o'z holiga qo'yishmaydi bitta afrika davlatida shunday inqilob bo'lib davlat yiqitilinsin birdan yugurib keladi yo amerikani yo russiyani vakili nima qiladi u qoravoylari d hech vaq yo'q u yerda chunki nufuzini o'tkazib qo'yish kerak hozir bu ikkita dunyodagi katta kuchga amerika bilan rossiyaga turkiya qo'shildi yoniga endi mana u <mile> ham ana shunday indamay o'tirgan yo'q hali ozarbayjonga tiqilib kelyapti mana hali qarasangiz mana suriyaga kirib keladi nima kerak unga shu narsa qarasa iqtisodiga ta'sir qilyapti odamlarni ba'zida noroziligi sabab bo'lyapti nima kerak bizga tinch o'tirgan joyimizda boshimizga urushni boshlab libviyaga kirib keldi qarang sumalga bordi misrga ham kirib boruvdi sisi hukumat qo'liga olgandan keyin quvib chiqardi ularni nima kerak turkiyaga tinchgina turgan joyda shuncha davlatga kirishib ana shuni hamma aqllik siyosatlik davlat egalari yaxshi tushunadi illoki ana shu musaffo osmon degan biz tomondagilar tushunmaydi shu qovun tarvuzidan qo'rqqanlar ularga o'sha tinchlik bo'lsa bo'ldi nima ishing bor seni deydi sen axir nima ishing bor deb qul bo'lasan egallamasang egallanasan yurish qilmasang yurish qilinasan maqsadim bu gaplarni bu yerda gapirishda umaviylar xilofati oxirida ana shunaqangi siyosatni tushunmagan odamlarni yosh bolalarni qo'lida qolgandan keyin ular mashatin qilib yotavergan bizga nima to's to'polon deb natijada ularga to's to'polon qilib egallanib kelingan mana shuncha joyda qo'ldan boy berilingan birin ketin olib qo'yilavergan oxiri davlat parcha parcha bo'lib ketdi abbosiylar chiqib davlat yarmini egallab oldi u, u yoqdan ispaniyani qo'ldan boy berib qo'yilgan fransiya yarmigacha egallangan qo'ldan ketdi hamma yoq parokanda bo'lib istanbulgacha kelib turilingan bizans imperiyasini istanbulga qarab turilgan holida yana orqaga qaytib yana bizantlar qo'liga o'tib ketgan ko'p joyi nimadan bo'lar ekan mana shu narsa hujumni to'xtatishlikdan demak bizni ummatni joni ana shu hujumda hujumni to'xtatar ekansan o'zingga hujum qilinadi ana shuni aytyapti ular bu saltanat qiymatini tushunmadi ular va shu saltanat yo'lida aytgulik bir narsa sarflashmadi zodagonlikda maishatda yashashdi mana bu narsa islomiy futuxotlardi to'xtatilishiga olib keldi avval davom etayotgan futuotlar to'xtab qoldi o'z Uz o'zidan davlatni zaiflashishiga olib keldi bu narsa keyin futuxot to'xtagandan keyin iqtisodiy kirim to'xtaydi iqtisodiy kirim to'xtagandan keyin buncha katta joyni boshqarish qiyinlashib iqtisodiy pastlik tushib shu bilan keyin odamlar qo'zg'aloni boshlanadi chunki futuxotlardan insonlarga yan yangi yangi yerlar ochilinadi musulmonlarga jizyalar olinadi g'animatlar olinadi yakotlar ko'payadi xalqlar musulmon bo'lsa davlatni iqtisodi ko'payadi bundan mana hozirgi kunda ham xuddi shunday nima uchun kichkinagina ozarbayjonga kirib kelyapti bu yoqdan turkiya u yoqdan armaniyaga russiya kirib kelyapti bu yoqdan iron chunki iqtisodiy foydasi bor o'zlariga buni gaz xususan mana turkiyaga o'sha armandan yoki ozarbayjondan olish kerak demak urushni qopilab yuboradigan darajada iqtisodiy manfaat bor urushni orqasida shu uchun ham urushadi shunga iqtisodini tikib odamlarini tikib davlatlar futuhat to'xtasa iqtisod to'xtaydi xullas kofirlar siyosatida ham bor bu narsa islom siyosatida ham bor bu narsa hech buni yashirishga hojat yo'q futuhat to'xtagandan keyin iqtisod davlat zaiflashdi deyapti mana mana abdulloh zubayni xilofotlarini o'tdik nima sabab bo'ldi u kishini xilofatlari yiqilishligiga holbuki avliyo odam edilar sahoba edilar ilmiy odam edilar yo'qligi u kishida u kishi makka madinada qamalga qolib ketdilar qayerda fath qiladilar kemadan oshib o'tib afrikani fath qiladilarmi bu xatar bu e, umaviylar bu yoqda bezans imperiyasiga ge qarab ketayotgandi e, iqtisodiy kirim yo'qligi u kishini davlatini yiqitdi abdulloh zuber roziyallohu anhu shunday qilib yazid ibn abdul malik hijriy bir yuz beshinchi yilda shabon oyining yigirma beshinchisida vafot etdi katta ehtimol bilan o'sha vobodan o'lgan shomda o'zi qadimdan vobo tarqab kelgan haligacha shunday mana yoshi o'ttiz to'rt yosh atrofida edi judayam yosh mana u kishining xilofat muddati to'rt yil bo'ldi to'rt yilu bir oy va xilofatni o'zidan keyin ukasi hishom abdumalikka qoldirib ketdi undan keyin esa o'g'li valid ibn yazid ibn abdumalikka qoldirib ketdi o'zini o'g'liga ya'ni o'zi avvalda birinchidan o'zini o'g'liga qoldirmoqchi bo'lgan lekin juda yosh bo'lgan chunki o'ttiz to'rt yosh odamni o'g'li nechchi yosh bo'ladi yigirmaga bormagan bo'ladi hali o'n o'n yosh o'n besh yosh atrofida bo'ladi shun uchun ham endi u umuman yaroqsizligini bilganda o'g'li shuning uchun uni o'rniga o'g'lini o'rniga birinchi ukasi hishom abdumalikni qo'yganda ukasidan keyin meni o'g'lim valid ibn yazid ibn abdumak bo'ladi dedi mana shu narsa ham ommaviylar xilofotini inqiroziga sabab bo'lgan hamma endi shu sunnatni qo'yib ketaveradimi men o'g'lim undan keyin ukam yoki ukam undan keyin o'g'lim layoqat degan narsa yo'qmi ha ho'p shu umaviylardan xalifa bo'lish kerak bo'lsa ham shu bir shuro ahli tayinlab shu umaviylar ichidan ham yaroq'lisini chiqarilinadi desa bo'lmaydimi nimaga o'g'lim ukam o'g'lim ukam kim qochiq bo'lib qolsa o'sha o'zini qilib ketaveradi layoqatlikmi layoqatsizmi farqi yo'q bu narsa davlatni yiqilishiga sabab bo'ldi odam o'zini oilasini manfaatini ummat manfaatidan ustun ko'rishi mana shu ham bitta ibrat hozir buni yaxshi tushunib olishimiz kerak biz odam mana shunaqa ish qilishga olloh imkoniyat bersa birdan o'zini oilasini tiqmy illoki layoqatli bo'lsa mayli oilangizni tiqing o'zini jiyanini o'g'lini amakisini tog'asini qilmaydi ha deb layoqatli bo'lsa mayli u kishining vafoti iordaniyani qishloqlaridan viloyatlaridan irbit shahrida bo'ldi haligacha iordaniyada de, irbit degan bir viloyat bor o'sha yerda vafot etdi keyin damashqqa olib kelinib dafn qilindi damashqda yani suriyaga u e. kishini farzandlari o'nta o'g'li bor edi birinchisi valid yuqoridagi xalifa bo'lgan keyingisi g'umar yoki g'omir keyingisi uchinchisi yahyo to'rtinchisi sulaymon beshinchisi davud yoshlikda o'lib ketgan bu oltinchisi abdujabbor yettinchisi abdulloh uni onasi sada bin abdullah ibn amr ibn usmon ibn affon sakkizinchisi abu sufyon to'qqizinchisi hoshim o'ninchisi avom avom ham yoshligida o'lib ketgan qizlari otika otika degan qizi bor edi unga muhammad ibn valid abdul malik uylangan endi muhim emas bu narsalar shunchaki endi ma'lumot tarzida aytib ketilap ammo narigi o'g'li gumar yoki g'omir abdul jabbor abu fitros kunida qatl qilingan bular falastinda hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yilda ya'ni buni hali biz o'sha umaviylar xilofatini yakunida o'tamiz hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yil ana shu abu fitros kuni deyiladi de, umaviylarni de, inqirozga uchragan kuni bu oxirgi xalifasi umaviylarni marvon ibn muhammad qochadi o'shanda abbosiylar ularni hammasini qamalga olib juda katta qatlom qirg'in qiladi umaviylarni hammasini qirib tashlaydi abbosiylar umaviylar imperiyasi yiqiladi shu bilan shu muhammad ibn marvon e, marvon ibn muhammad zamonida o'sha kunni falastinda bo'lgan hodisa bu abu fitros kuni deyilinadi o'sha yerda bir daryo bor shu daryoga qo'yilingan nom bu o'sha joyda jang bo'lganligi uchun shu kunda hamma umaviylar bola chaqasi bilan aksari o'ldirib yuboringan shu jumladan yuqoridagi yazid ibn abdul abdulmalikni bolalari mana vu e, g'umar abdujabborlar ham o'ldirib yuborilgan shu bilan nihoyasiga yetgan bu uiylar xilofoti qochgan piskanlari yaman bilan makka o'rtasidagi joylarga borib sahrolarda yashab o'sha yerlarda qolib ketgan keyin umaviylarni qolganlari buni avval biz kitob avvalida ham aytgandik o'tamiz hali qanday yiqilishligini xullas mana shu vaqtdan boshlandi o'zi yiqilish ya'ni valid yazid ibn abdul abdulmalikni zamonidan umar bn abdulazizdan keyin yiqilish boshlandi mana shu yerda ham haligi umar roziyallohu anhuni so'zini tasdig'ini ma badal kamal illa nuqson deganlar umar roziyallohu anhu har qanday kamolatdan keyin nuqson bor bu ollohni bir sunnati umaviylar xilofati eng komil vaqt qachon bo'ldi umar ibn abdulaziz davrida to'g'rimi komil bo'lsa bilingki komillikdan keyin nuqson boshlanadi ana yani shu umar ibn abdulazizdan keyin shuning uchun ham nuqson orqaga ketish boshlandi umumiylar xilofatida shu bilan oxiri yiqilinadi bu osmondagi oyda qarang osmondagi oyda har oy olloh bizga mana shu sunnatni ko'rsatadi ibrat qilib odam o'zini hayotiga ana shu narsani tatbiq qilib ibrat olish uchun har oy kichkinagina bo'lib hilol chiqadi kattalashadi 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 limmolim bo'lib yum yumaloq bo'lib butun yerni yoritib turadi oy osmonda qarang mana keyin nima bo'ladi o'n to'rt kechalik oydan keyin kamayishni boshlaydi yana oy kamayib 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 yana yo'q bo'lib ketadi ko'ryapsizmi har qanday kamolotdan keyin nuqson borligini olloh bizga ibrat tarzida har oy ko'rsatadi odam lekin qaramaydi ana shunaqa ibratlarga o'simliklarda ko'rsatadi o'simlik gullaydi meva beradi keyin nima bo'ladi kuz kelgandan keyin balki to'kishni boshlaydi har qanday kamolotdan keyin nuqson boshlanadi insonga ham olloh shunday tanbeh beradiki biz ham odam tarzida mana shu tabiatni bir juzimiz mana yoshimiz o'ttizga kirgandan qirqqa kirgandan keyin eng kamolat yoshiga borgandan keyin keyin orqaga ketish boshlanadi ibrat bo'ladiki insonga bu orqaga ketib shu bilan yo'q bo'lib ketadimi inson yo'q oy yangi oy qanday chiqib kelsa ertaga qiyomatda yana shunday chiqib keladi odamzot ham o'simlik yana bahorda yana qanday chiqib kelsa odamzod ham xuddi shunday chiqib keladi ana yani, shuni ibrat olsin odam o'lib chilib yo'q bo'lib ketaman deb o'ylamasin kamolatga yetgandan keyin o'zidan ketmasin orqaga ketish boshlanadi taraddudingni ko'r ibrat insoniyatga bu ana shuning uchun ham bu narsalarni inson yaxshi bir tanbeh olishligi kerak